السلام علیکم ګرانو مؤسسانو، څنګه یاستئ؟ جوړ په خیر یاستئ؟ طبیعت مو ښه دی. بس اوتکن درسمزده فیل موضوعونه باشلګاندیک. دمک بګون تګللمګن حاضرګی زمانه اوتامس، یا کی بونه حاضرګی داواملی زمان دیسک هم بوله ورید. دمک بو زمان قنده یسرد؟ منه بز اوتکن درسمزده fe'ldan negiz chiqarishni o'rgandik. To'g'ri fe'ldan qanday chiqariladi, noto'g'ri fe'llar qanday bo'ladi va fe'llar ro'yxatini ham berdik. Bularni yodlashimiz kerak edi. Bu bularni yodlash juda ham muhim. Demak, qanday yasaymiz tugallanmagan hozirgi zamonni? O'sha biz o'rgangan negiz bor-ku, ya'ni qanday to'g'ri fe'l bo'lsa, agar masalan likil fe'li bo'lsa, undan demak infinitiv ko'rsatkichi bo'lgan il olib tashlanadi va shaxs son qo'shimchasi qo'shiladi. Mana shaxs son qo'shimchasini qo'shamiz. Noto'g'ri fe'l bo'lsa, demak, o'sha negizga shaxs son qo'shimchasini qo'shamiz. Masalan, mana shaxs son qo'shimchalari mana bular. Demak, birlikda z ga m, t ga e, a? Z menga, demak, m, t senga, demak, fe'lga e qo'shimchasini qo'shamiz ekan va uchinchi shaxsda barchasiga birlik ko'plikda barchasiga i bo'ladi. A ko'plikda bo'lsa, mana birinchi shaxsda mushga u, demak, tasiga a bo'ladi, a va uchinchi shaxs mana aytganimizdek bir xil i bo'ladi. Buni misollarda ko'rib chiqamiz. Masalan, lvastil fe'lini oladigan bo'lsak, noto'g'ri fe'l, to'g'rimi? Noto'g'ri fe'lni, demak, yodlashimiz kerak. Negizi nima ekan? Lval. Mana shu lvalni ko'ramiz. Masalan, birinchisi z lvalim. Mana lvalga men, z men, lval demak fe'lning negizi, m oxiridagi qo'shimcha qo'shilyapti. Demak, bu tugallanmagan hozirgi zamon hosil bo'lyapti. Men o'qiyapman yoki o'qiyman. Nimaga ham o'qiyapman, ham o'qiyman. Demak, ikkalasini ham men o'qiyapman degan ma'noni ham yoki umuman olganda men o'qiyman degan ma'noni ham ifodalaydi. Ingliz tili kabi, masalan, present simple, present continuous zamonlari bor-ku, alohida yasalish alohida bo'ladi. Unday emas pashto tilida. Mana shu struktura, demak, mana shu oddiy hozirgi zamonni ham, davomli hozirgi zamonni ham ifodalaydi. Qo'llanishini yana ko'rib chiqamiz. Demak, yasalishini hozir batafsil ko'rib chiqaylik. T lvali, mana t lvali, t ga e qo'shimchasi qo'shilyapti. Ya'ni majhula yo, a? Dai lvali, do lvali. U o'qiyapti, u o'qiydi. Demak, bir xil, a? Qiz bolaga ham, o'g'il bolaga ham i qo'shimchasi qo'shilyapti. Xo'p, munj lvalu, mana biz o'qiyapmiz yoki biz o'qiymiz. Tasi lvalai, karvalayo, a? Mana bu karvalayoni faqat fe'llarga ishlatardik. Shizinayoni ishlatib qo'ymaymiz. Mana shu yerda hushyor bo'lishimiz kerak. Shizinayoni ishlatsak xato bo'ladi. Do'y lvali yoki qiz bola bo'lsa ham do'y lvali, demak, mana i qo'shilyapti. Demak, uchinchi shaxs do, dai, haga, do'y, hag'oy barchasiga hozirgi zamon dega qo'shimcha yoki hozir kelasi zamonda ham xuddi shunday i qo'shimchasi qo'shilar ekan. Mana bu fe'limiz prefiksli, ya'ni old qo'shimchali fe'l, ninavatil fe'li. Bu yerda nina degan qo'shimcha, old qo'shimcha bor. Undan davomi vatil. Demak, vatilda negizi vuz bo'ladi. Demak, ninavatilda negizi ninavuz bo'ladi. Mana shunday fe'llar hamda umuman bu noto'g'ri fe'llar ichida bor aslida. Ninavuz, demak, ninavatil fe'li kirmoq. Mana shuni ko'ramiz. Hop, ninavuzim. Mana endi egani tashlab yubordik bu yerda. Z ninavuzim deb o'tirmadik, chunki fe'ldan anglashiladi o'zi. M bor-ku, demak men deyapti. Ninavuzim, kiryapman yoki kiraman. Ninavuze, ninavuzi, ninavuzu, ninavuzey yoki ninavuzi yana ko'plikda. G'urzavil fe'li. Demak, avil bilan tugaydigan fe'llar. Mana rang bilan ajratilgan avil bilan tugaydigan fe'llar. Demak, bular ham xuddi sodda fe'l, endi bu yerda shunday qabul qilamiz. Lekin bunday fe'llar ko'pda, avil bilan tugaydigan fe'llar ko'p. Mana birinchisi lvastil sodda fe'l edi. Ikkinchisi ninavatil prefiksli, old qo'shimchali, ya'ni qo'shimchali fe'l. G'urzavil demak avil bilan tugaydigan fe'l.
Mana shunday fe'lga misol ko'ramiz. Buni nima uchun aytyapmiz? Keyingi darslarimizda tugallangan zamonlarda yana ham oydinlashadi. Demak, avval bilan tugaydigan fe'llar, misollar shunday qabul qilib ketaveramiz. Demak, urzav, alani tashavordik. Qoidaga ko'ra sodda fe'l sifatida qabul qilamiz. Demak, lani tashlab yuboramiz, g'urzav qoldi negizi va bundan demak tuslaymiz. G'urzavim, g'urzavi, g'urzavi, g'urzavu, g'urzavey va ko'plikda ham g'urzavi. Otadilar, irg'itadilar, uloqtiradilar degan ma'noda. Endi sparedil fe'li. Mana sparedil edil bilan tugagan fe'llar. Bunday fe'llar ham juda ko'p. Avil va edil bilan tugaydigan fe'llar demak, fe'llarning ko'pchiligini tashkil qiladiganlardan hisoblanadi. Edil fe'lni, demak, negizi har doim ej bilan tugaydi mana. Demak, rang bilan ajratilgan, e'tibor qilinglar. Sparedil, demak, sparej bo'lar ekan negizi. Qolgan fe'llar ham shunday. Mana shu edil bilan tugadimi, demak, ej bo'ladi oxiri. Edil qismi ej bo'ladi. Yoki eg desak ham bo'ladi shevada. Xo'p, sparej, demak, minmoq. Markabga minmoq. Nimaga? Masalan, mashinaga minmoq, avtobusga minmoq, tuyaga, otga minmoq, eshakka minmoq. Mana shu fe'lni ishlatamiz. Hop, sparejim, minyapman, minaman. Spareje, minyapsan yoki minasan. Spareji, minyapti, minadi. Spareju, sparejey, spareji. Demak, mana shu bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Mana shu oxiridagi qo'shimchalar, shaxs son qo'shimchalari ko'pchiligi yoy bilan talaffuzi bir-biriga yaqin. Aniq chiqarishimiz kerak bo'ladi. Demak, spareje, e aniq chiqsin. I mi spareji, i aniq chiqsin. Yoki ey, sparejey, oxirida yoy bor. O'zbek tilidagi ye bor-ku, mana shu ye bor. Sparejey. Mana shularda aniq talaffuz qilishimiz kerak bo'ladi. Endi mana murakkab fe'llarga misol. Juda ko'pchilik fe'llar, demak, murakkab fe'llar ikki qismdan, ikkita komponentdan iborat. Demak, ikkinchi qismi kedil bilan tugaydigan fe'llar ham juda salmoqli. Kedil negizi nima? Noto'g'ri fe'lida kej bo'ladi. Mana ikki qismdan tashkil topdimi? Demak, kedil bu yerda ko'makchi bo'lyapti. Ikkinchi qismi ko'makchi vazifasida kelyapti. Mana shu ko'makchi vazifasida kelgan kedil o'zgaradi, tuslanadi. Ha, hamma zamonda mana shu kedil tuslanadi. Demak, negizi hozirgi kelasi zamon negizi kej bo'ladi. Demak, negiz xapa kej ekan. Birinchi xapa qismi turaveradi, o'zgarmaydi. Masalan, xapa kejim, xapa keji, xapa keji, xapa keju, xapa kejey, xapa keji. Demak, ranjiyapman, xafa bo'lyapman degan ma'noda. Keyingisi kavil bilan. Mana kavil bilan tugaydigan murakkab fe'llarimiz ham juda ham ko'p. Juda ko'p. Demak, puxlo kavil, yarashtirmoq fe'li. Demak, kavildan l ni olib tashlaymiz. Demak, kav qoladi negizi. Mana shu kavil, demak, tuslanaveradi. Puxlo kavim, yarashtiryapman. Yoki yarashtiraman. Puxlo kavi, puxlo kavi, puxlo kavu, puxlo kavey yoki puxlo kavi ko'plikda yana uchinchi shaxs bir xil bo'ladi. Demak, tushunarli bo'ldi, qadrdonlar. Yasash juda oddiy. Negizga, demak, mana shu shaxs son qo'shimchalarini qo'shsak bo'ldi ekan. Ega bilan moslashadi. Shuni ham hisobga olinglar. Demak, ega men bo'ldimi? Demak, m bo'ladi oxiri. Z demak, puxlo kavim, men yarashtiryapman. Keyin uchinchi shaxsda, masalan, day, do, duy dedik-ku, bu olmosh bo'lmasligi ham mumkin, aynan. Masalan, babrak bo'lishi mumkin. Babrak puxlo kavi, babrak yarashtiryapti. Masalan, babrak Laylo av spojmey puxlo kavi. Babrak Laylo va spojmeyni yarashtiryapti. Shunda, demak, aynan olmosh emas, ismlar kelishi mumkin, umuman ot kelishi mumkin. Qadrdonlar, bugun tushuntirmoqchi bo'lgan, demak, mavzuimiz mana shundan iborat. Keyingi darsda ko'rishguncha, PMH Musha.